Davom etamiz. Toshkent shahar prokuraturasi tashabbusiga ko'ra O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi bilan hamkorlikda Yunusobod tumanidagi 288-sonli umumta'lim maktabi yo'l harakati xavfsizligi qoidalarini o'rgatish bo'yicha respublika tayanch maktabiga aylantirildi. Mazkur ta'lim muassasasining ochilish marosimidan muxbirimiz xabar qiladi. Bolalarga yo'l harakati qoidalarini o'rgatish tarbiya va ta'lim jarayonining ajralmas qismi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, bolalarga yo'l harakati xavfsizligi qoidalari qancha erta o'rgatilib, doimiy ravishda tarbiyaviy ishlar olib borilsa, yo'l transport hodisalari soni kamayadi. Bir necha yuzlab bolalarning hayoti saqlab qolinadi. Yunusobod tumanida 288-sonli umumta'lim maktabimiz yo'l harakati xavfsizligi qoidalarini o'rgatish bo'yicha tayanch maktabiga aylantirildi. Asosiy maqsad bolajonlarimizni qoidalarga rioya qilish madaniyatini shakllantirish va bu orqali ota-onalarini ham harakat xavfsizligi qoidalariga rioya qilinishini ta'minlashdan iborat. Bolajonlarimizga bu qoidalarni o'rgatishda soddalashtirilgan usullardan foydalanilgan, ya'ni turli maketlardan, stendlardan, ularga tushunarli bo'ladigan lavhalar orqali yoritib berilgan. Bu yildan boshlab bizni maktabimiz yo'l qoidalarini o'rgatishga ixtisoslashgan maktabga aylandi. Kichkina sinflardan boshlab o'rgatib kelinsa, yo'l qoidalarini buzmasligi ta'minlanadi. Har bitta odam yo'l qoidalarini bilishi zarur, chunki bu kundalik hayotda juda ham kerak bo'ladi. Zarur o'quv predmetlari bilan ta'minlangan maxsus sinflar, amaliyot xonalari, Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati muzeyi faoliyati avvalo har bir o'quvchining qiziqishini, bilim hamda ko'nikmalarini oshirish imkoniyatini beradi. Mashg'ulotlarda qatnashdik. Masalan, avtotrenajyorlarda qatnashdik. Kompyuterlarda biz yo'l harakat qoidalari testlarini bajardik. Ko'plab ma'lumotlarga ega bo'ldik. Mana farzandim ta'lim olayotgan maktab yo'l harakat qoidalarini o'rganishi bo'yicha respublikada tayanch maktabga aylantirilibdi. Bundan biz albatta ota-onalar juda ham xursandmiz. Sababi farzandlarimizga maktabda qanchalik ko'p yo'l harakat qoidalarini o'rgatib, o'qitirib borilsa, farzandlarimiz ham shunchalik hayotda bu o'rgangan qoidalariga amal qilishadi. Biz ota-onalar ham farzandlarimizni, o'g'il-qizlarimizni maktabga, to'garaklarga yoki mashg'ulotlarga bexavotirgina yubora olamiz. Ma'lum qilinishicha, haftaning har juma kuni soha xodimlari ishtirokida maxsus seminar-treninglar tashkil etiladi. Hozirda 1892 nafar o'quvchi tahsil olayotgan ta'lim muassasasi o'g'il-qizlari yo'l harakati qoidalarini mukammal o'rganib, unga amal qiladilar. Ko'zlangan maqsad kelajagimiz egalari xavfsizligini ta'minlash, ularning hayoti, sog'ligini asrash, qolaversa, vatanga muhabbat ruhida tarbiyalash, shaxsiy mas'uliyatini oshirish, har tomonlama yetuk farzandlarni kamol toptirishdan iborat. Thank you.